Mana bu yerda mana Usmonxon. Ha, baraka toping. Rahman tayyor bo'ldimi? Man o'zim turg'izib yuboraman. Ha, Shuhratjon, o'tiribsizmi? Alisher ham mana salqinda olib keldi Toshkentdan, a? Mana bugun hech qaysinglar cho'milolmayapsizlar. Kecha cho'milib oldingiz. Man maza qilib oldim kecha. Alisher, uka, tashlang. Yo'q. Sovuqni Mana Shuhratjon, voy voy voy, lamanlarni tayyorlab boringga shukur. E, baraka topkur mana. Baraka topsin, gap yo'q. Ha? Zo'r yigit. Otaxon uxlayaptilar. Uyg'otib yuboradingizmi? Hozir xafa bo'ladilar. Ha, mana, mana bajularini qilib, mana Shuhratjon, baraka topkur mana. Qarang. Lamanni bajularini, xamirlarini, ani, qani, bitta qarab qo'yingchi, ana, ap. Ana, ana. Adashingizni ham olib qo'ying, adashingizni. Ha, mana, mana, mana bittasi turdi mana. Mana, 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 hozir tashlamoqchi, ha. Shuda. Mana, mana bu yerda yana bitta. Ha, hojiga qo'ymaysiz. Mana shu bolani bilgani bilgani. Hojiga qo'ymaysiz. Dod bo'ladi. Qani endi meni oling, endi men bir gapirib qo'yay. Mana tursin hoji akam bilan mana. Ulfatlar bilan Mana, mana. 40 yilga, 45 yilga ulfatlar bilan maza qilib, toza havo, tanga davo, o'tiribmiz maza qilib, baraka topsin. Saydolim omon bo'lsin. Mana o'ynatib har yili bir olib chiqib qo'yadi, a? Baraka topsin. Mana otaxonam xudo yetdi mana. Barobar mana ukamiz. Bular kechadan beri umri uzoq bo'lsin bular. Xizmatda. Qo'li gul, a? Ha, baraka topsin, zo'r. Hammasini ishlariga rivoj. Amin. Yaxshi o'ynab Amin. qaytaylik. Allohu akbar. Mana manzara, mana archalar, barxitning ana Archalar, beruzini o, bor. bu yoqda tog'. Ana basseyn. Kecha vaqtida maza qilib cho'milib olgan ekanmiz. Qarasang.